Dilrahon, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, zargarlik maktabida yana kashtachilik, yog'och o'ymakorligi, ganchkorlik, soatsozlik, milliy liboslar tikish va gilam to'qish ishlari bilan shug'ullanuvchi hunarmandlar ham ish boshlagan. Albatta, buni Qarshi shahrida bunyod bo'lgan ushbu zargarlik maktabini bu sohaga qaratilayotgan yana bir yuksak e'tibor deya qarashimiz mumkin. To'g'ri aytasiz. Ushbu sohada yana bir yangilik bor. Jahon hunarmandlar kengashi Osiyo Tinch okeani mintaqasi 38-chi bosh assambleyasi mamlakatimizda o'tkaziladi. 4-chi va 6-chi dekabr kunlari butun jahon hunarmandchilik kengashining Osiyo va Tinch okeanining 38-chi bosh assambleyasi O'zbekistonda Toshkentda bo'lib o'tirishi bu yana bir tarixiy bir voqea bo'lsa mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, bu ilk bor O'zbekistonda o'tirishi va bunga biz hamkor tashkilotlar bilan birgalikda avvalambor O'zbekiston savdo sanoat palatasi bilan hurmatli hunarmandlarimiz albatta bunga juda ham katta ko'makdosh. Biz buni yuksak saviyada o'tkazishga ishonchimiz komil. Buning uchun demak, hozirgi kunda barcha a'zo mamlakatlarga taklifnomalar yetkazildi. Bu taklifnomalardan tashqari biz alohida o'sha bu onlayn shaklda o'tadigan bosh assambleyada a'zo o'sha kengashga a'zo bo'lgan nimalarimizga, mamlakatlarimizga hunarmandchilik sovg'alari va shu jarayon ichida onlayn rejimda 3 kunlik hunarmandchilik ko'rgazmasi ham tashkil etiladi.